Assalomu alaykum, Oliy Mebel jamoasining aziz obunachilari. Mana sizlarga yana yumshoq mebellarni ko'rsatishda davom etmoqdamiz. Mana har xil расцветка dagi ishlarimiz mana xudo xohlasa qo'yilgan. Hattoki bu safar yangilik раскладной lardan ham bor. Har xillaridan bor. Mana раскладной har xil mana ishlarimiz bor. Mana shu yerda buyog'i bir 15-20 komplekt ishimiz bor. Kuzatib turinglar, chiroyli layk bosinglar, qo'llab-quvvatlanglar. Xudo xohlasa chiroyli qilib обзор qilib beramiz. Xolmay usta Ahrorbek. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Alaykum assalom. Tuzukmisiz? Charchamay yaxshimi? Bugun sizlarni раскладной imiz bilan tanishtiramiz. Bu спальный bo'ladigan holat, divan bo'lgan holatida спальный bo'ladi. Buni размер ini keladigan bo'lsak, ichi 160 bo'ladi, bu yog'i bilan 180 bo'ladi. Bu tomondan bu yeriga 205 santimetr. 205. Ha, ichi ishlangan materiallar 100% sosna diskli bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, 2 million so'm. Andijon bo'ylab доставка si mutlaqo bepul. Bepul. Keyin yana bittasi bor. Shunisi bor, bo'lakchi sandali. Bu sondoli variant ekan bu. Laminatda. Ikkita. Bu yerda спальный bo'ladi ikki kishilik. Buni eni 140 bo'ladi. Ichi 2 metr bo'ladi. To'liq 2 metr, ha? Poli yo'q, ichi. To'liq 2 metr, ichini o'zi. Ha, polsiz 2 metr. Polini qo'ysa 240. Xo'p. Buni narxiga keladigan bo'lsa 1 million 800 ming. Andijon bo'ylab mutlaqo bepul доставка si. Qandamadi? Mana 432 yo'qda. 432 30. Ha. И to'rtta tumbasi bor. To'rtta tumba. Buni narxiga keladigan bo'lsa 2,5 million so'm. Bonusiga mana jurnalist stol qo'shib beriladi. Narxichi? 3,5 million. 3,5 million. Доставка si Andijon bo'ylab доставка si bepul, ha? Ha, boshqa viloyatlarga kelishuv asosida chiqarib beraveramiz. Keyingisi. Keyin mexanizmli ishimiz bor. Турецкий modelda ekan, ha bu? Ha. Buni скидка ga qo'yib yubordik. Stoli bilan 6 million 200 ming so'm. 6 million 200 ming so'm. Andijon bo'ylab mutlaqo доставка. Доставка bepul. Yaxshi. Размер iga keladigan bo'lsak 360 ga 360 ga 60. 360 260. Ochilishlari ham 370 ga 270 bo'lar ekanda shunda. 100% sosna diskida bo'lgan. Sosna dispi. Yog'ochlari Katta. Oyoqlari ham yog'ochdan. Shunisiga ahamiyat berib qo'yamiz. Keyingisi. Bugatti modeli. Kadr buzmasdan ketyapmiz, aziz tomoshabinlar. Bugatti modeli. Bugatti modeli. Ha. Размер i 340 ga 240. 340 ga 240. Diskida bo'lgan. Sosna dispida bo'lgan. Мочалка lar ishlatilgan, u e'tibor berishinglar mumkin. 5 ta мочалка qo'yilgan. Ishda sifatlariga ega bo'lishi mumkin emas. Buni narxi 500 dollar. Andijon bo'ylab доставка si mutlaqo bepul. Mutlaqo bepul 500 dollar. Ha, bu Bugatti modelimiz. Bugatti modeli. Sosna dispi materiallari ham jiddiy yaxshi materialdan ekan. Komplekt. Andijon bo'ylab доставка si bepul ekan. Keyingisi. Endi yana bir turi. So'm bu ham. 6 million 200 ming. Ha. Bu? Ya'ni bunlar российский bo'lgan. Har xil цвет lari bor. Buni sotib olsanglar ikkita narsa sotib olgan bo'lasizlar. Ham уголок, ham Ham спальный degan. Yaxshi. Buni narxi 6 million 200 ming so'm. Andijon bo'ylab mutlaqo доставка si bepul. Kimga shunaqa ishlarimiz kerak bo'lsa, aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Xudo xohlasa. Keyingi meduzalar. Bu Meduza modelimiz размер i 432 432 230, 3 ta tumbasi. Buni materiali keladigan bo'lsa, teddy material. Materiali teddy material. 100%. Sosna dispi bu ham? Ha, sosna diski bu ham. Bu narxiga keladigan bo'lsa 600 dollar. Andijon bo'ylab mutlaqo доставка si bepul. Keyin 600 dollar. Bunisi расцветка si. Расцветка. Buni narxi? Buni narxi qanaqa? 600 dollar. Bu ham 600 dollar. Mutlaqo доставка si bepul. Va keyingisichi? Bu ham meduza ekan. Modelimiz bu ham tovlanadigan materiallar ko'ringlar-da. Material ishlangan. tovlanadigan mayitini. Super Qarang-u, mana bu мощный. nimani qarang. Ikkovi ikki xil Tovlanadigan material. Tovlanadigan Yoniga material. Kelib qarasangiz, oq, uzoqroqdan qarasangiz, серый. Uchta tumbasi bor. Uchta tumbasi. Buni narxi 6 million so'm. Andijon 6 million. Bo'ylab доставка si mutlaqo bepul. Журнальный stol bonusga qo'shilyapti shunda. Ko'p odam ishda o'zini 6 million sotadi. Biz журнальный stolni bonusga qo'shib beryapmiz. Yaxshi. 432 30 bu? Buni размер i 432 230. Ishlangan materiallar teri, пружина, pampers, 22 kilo. Турецкий model. Andijon bo'ylab доставка bepul. 60. 362 260. Ha. 6 million 200 ming dedingizmi? Ha. 6 million 200 ming so'm dedi. Nimaga arzon deb o'ylashinglar mumkin? Bizda скидка birinchi qo'yamiz. Hali olib sotamiz, unaqa emasmiz. O'zimiz qilamiz. Оптом narxga qo'yib yubordik. Vohaga berayotgan narximiz komplekt beramiz. 6 million 200 ming so'm. Keyingi mexanizmli. Bunisi bor. Yangi chiqadi, yangi. Eski modelda. Ishlashlarni ko'ryapsizlar, yengil. Buni ham narxi 6 million 200 ming so'm. Oyoqlar Qo'ylab mutlaqo доставка si bepul. Xo'p, qo'shimcha Bunga ko'rsanglar, aylanma oyoq, yong'oq. Oyoqlari ham yong'oq ekan, undan keyin oldilariga aylanib o'tgan ekan. Xo'p, tumbalarining, hattoki tumbalarning oyoqlari ham sifatli yong'oqlarda bo'lgan ekan. To'rtta bolishchasi bonus ekan. Bonusga to'rtta bo'lsa, журнальный stol mutlaqo bepul bonus bo'lib qolyapti. Narxi 6 million 200 ming so'm. 6 million 200 ming so'm bu ham. Xo'p, high-tech model. Modelimiz. High-tech modelimiz размер 432 230. 432 30. Tumbasi bor. O'sha tumba. 4 million 700 ming so'm. 4 million Andijon bo'ylab доставка si mutlaqo bepul. Bepul. Ismoil журнальный stol bonusga qo'shib berilyapti. 4 million 700 ichiga qo'shib beramiz bonusga. Kamiga доставка si ham bepul. Kamiga Andijon bo'ylab доставка si ham bepul. Mashalloh. Keyingisi, usta Ahrorbek. Bu размер i kichikroq, 10 ta odam bemalol o'tirib 10 kishiga mo'ljallangan. Ha. 332 230. 332 230. Ha. Bu narxiga keladigan bo'lsak, 3,5 million so'm. Bonusga журнальный stol mutlaqo bepul Bepul. Qo'shilyapti. Bonusga. Tumbasi Yana bitta bonusiga доставка si ichida bu ham. Xo'p, endi yana bitta bonus qilasiz. Bitta tumba qo'shib 3 ta qilib berasiz shuni. Siz obunachilaringizga qo'shib beramiz. Narxini ayting buni. 3,5 million so'm. 3,5 million, Доставка si Доставка si mutlaqo bepul. Yaxshi. Keyin kattasi bor hozirgi. 432 230. Xuddi shuni katta размер i 432 30. 4 million 700 ming so'm. Bu ham доставка si ichida tumbasi bor. Bunga ham bonus to'rtta qilib beramiz. Bunga ham bitta qo'shib berasiz, ha? Gap gap. Gap gap. Katta tumbasidan. To'rttalik qilib beramiz. Bu размер 432 430 ga 230. 4 million 700 ming so'm. Aziz obunachilar, bu chaklariga отдельный bir baho berib qo'ysanglar bo'ladi. Ustani Qo'shib berilyapti. Bonusiga xona доставка si bepul. Eng kamiga sizlar uchun to'rtta tumba qildirib qo'yyapmiz. Mana. Yana bir qator chaklariga ahamiyat berib qo'ysanglar bo'ladi. Mana, chaklari haqiqatda tekis ekan. Usta Ahrorbek, yana bitta rangi ekan. Ha, bu размер 432 432 30, aha. Narxiga keladigan bo'lsa, 5 million so'm. Nimaga 300 ming qo'shib oldingiz desangiz, unisini qo'shib beraman, to'shagini. Aha, to'shagi bonusga. Ha, Yaxshi. Bonusiga. Bu uchta tumbasi 432 30, xona доставка si mutlaq bepul. 5 million so'm. Ha. Keyin bu materialli, мощный material. Materiali ham materiallik. Nafas olgan. Keyingi modelimiz. High-tech modelimiz болотный rangda. Buni размер iga keladigan bo'lsa, 430 ga 230 размер i. 430 ga 230. Materialiga keladigan bo'lsa, пружина, pampers, teri. Bitta alohida qo'yganmiz, kelinglar, bir ko'ringlar. Ko'p odam mana shunday qo'yadi пружина, pampers. Burchakdan maytga qo'yib qo'yganman. Ha, сплошной demoqchisiz. Сплошной qilganman. Ko'p odam эконом turib bittalik qo'yadi, kichkina. Ha, yarimta пружина qo'yib qo'yadi. Narxini sal tushish maqsadida. Men unaqa сплошной qo'yib qo'yganman. Tushunarli. Xo'p, akalar, mana bir chaklariga, tikilishlariga ahamiyat bersanglar bo'ladi. Ancha muncha ishlarda sifatli ishlar. Xo'p, xona, uchta tumbasi и Hozir ko'rgan to'shaklardan bonusga 5 million so'mdan tanlab olinglar. Mana rangini qizig'i yo'q. Rangi o'zgargani bilan narxi o'zgarib qolmaydi. Yo'q, mutlaq unaqa bo'lmaydi. Usta Ahrorbek, buni размер i nechi? 532 230 размер bo'ladi. 532 230. Stoldan yana bitta qo'yib beradi. Yana bitta qo'yiladi. Ha. Buni narxiga keladigan bo'lsa, 7 million so'm. 7 million so'm. Mutlaqo доставка si. Доставка si bepul. To'rtta tumbasi ekan a? Bonusga yana bitta tumba qo'shib beraman. 5 ta qilib beraman. Voy, sekinroq tashlang, oyoq sinib ketib qolmasin. Yo'q, sifat yaxshi, biz ishlarimiz ancha munchaga sinmaydi. Mana, aziz obunachilar, ko'ryapsizlar. Ustani o'zi tashlab tashlab bemalol ko'rsatyapti. 100% oliy. Xudosi, mana ishni sifatlariga Yarashga beriladi. Ishni sifatlariga garantiya beryapti. Chaklarini qaytadan yana bir ko'tara aytib ketyapman. Xo'p, размер i ham 530 ga 230 ekan. Bonusga yana bitta tumba qo'shib, ikkita xonam qo'yib beryapti. Размер haligi katta uylarga o'ta необычный holatda, chiroyli holatda tushadi. Xo'p, endi обзор qiladigan mebellarimiz tugadi. Ahrorbek, sizga ham kattakon rahmat. Sog' bo'ling. Chiqishlar mumkin. Xudo xohlasa. Qaysi kunlarda? Pastga nomerlarni yozib qo'yamiz, chiroyli qilib yetkazib berish xizmati ham bepul bo'ldi. Yana sizlarga juda katta обзор bo'ldi. Xudo xohlasa, telefon qilishinglar mumkin. Xayr, sog' bo'linglar.